Ya, Maray Mamat. Qalaysan? Miskinga pul berish juda katta savob deb eshitganman. Lekin seni bergan puling o'zingga yarashmabdi. Mana. Barakalla, devonaga pul berayotganingni endi birinchi marta ko'rib turibman. Odam bo'lyapsan. Hozir. Ko'rdingmi? Mana. Men hech qachon sendan past ketmaganman. Mana. Yo, shunaqa degin. Yaxshi. Endi qara, mana. 1 2 3. Men sendan boyman kerak bo'lsa, hamma 1 2 3 4 5 6. Mana $1000. Yaxshi. 2 3 4 5 6 7 8. Mana. Ama 800 ekan. Yetmay qolganiga men tilla soatim. Menda hech qachon pul tugamaydi. Sen mishqi kelib men bilan bahslashmoqchi bo'ldingmi? Mana kerak bo'lsa. Ya sen yutding. Barakalla. Ana endi bu pullar menga qarang. Bu pullar sizga halol. Ona sutiga halol. Uyingizga boring. Endi haliga devonagarchilik qilmasangiz ham bo'ladi. Tur, yo'qol endi sen nima qilma. Buni ko'zini shamg'alat qilib qaytib olmagin pullaringni. Bermang, hopmi bermang. Men bunaqa tupurgini qaytib oladigan pastlardan emasman. Oshna bemalol uyingizga borib bolashingizni o'tirishingizni bo'laveradi. Turing. Bu bilan ishing bo'lmasin endi, o'zi biladi. Yur birga ovqatlanib chiqamiz. Nima? Sen meni yutolmaganing alam qilyaptimi? Sanchi yoshlikda meni yutib kela olmagansan. Sportni biror turda kurashamizmi? Sen baqvatsan bilaman. Meni qurbim yetmasa kerak. Qo'yganib uyalib o'tirmay, omadingni bersin.